Aka, bu puli nechi pul? Buni 70 deyapmiz. 70. Так, 2014. Salkam 440 ga yaqin yurgan. Yoqilg'isi nimadir bu? Metan 100 talik metan bor. 100 talik metani bor ekan. To'rtinchi поколение. Bo'lmasa bunday qilamiz, pulni berasiz. Misol uchun, buni hozir 70 deb so'rab turganingiz bilan sotilmasangiz, sotishga olib chiqqansiz, sotolmasangiz qiyinda. Chiroyli qilib qo'yamiz buni. Agar o'sha obunachilardan kimgadir yoqsa, bozorda 1000 ta odam ko'rayotgan bo'lsa, 10 000 ta, 50 000 ta, 100 000 ta odam ko'radi Instagram, Telegram, YouTube'da, YouTubega, Instagramga, Telegramga qo'yamiz. Buni 55 qilsa qo'yamiz. Bularni 55 qilib qo'ysak oxiri. Oxiri. Ha. Bular. Bo'ladi, ha, 55. Oxiri 55 ekan. Undan pastiga bo'layotgan bo'lsa, telefon ham qilib bezovta qilmaysizlar ekanmi? Kelib ham ko'rayotmaysizlar. 55 ga kim yurak urayotgan bo'lsa, kelib ko'rib olib ketishlaringiz mumkin. Aka, sotilsin, barakasini bersin. Краска si faqat mana shu eshigida, keyin chaqa-chuqa bu yoqda bor ekan, oldi orqasi butun ekan, qaradik hozir. 300 qancha yurgan aka? 376. 376 ming yurgan ekan пробег i. Mashina soz holatda. Avtomat коробка, yevro pozitsiyada.